e'tirozimiz ana shu fraksiyada bo'lgan. Bu o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda, demak 195 moddasiga yangi prim modda sifatida kiritilyapti. Ya'ni bundan buyon o'sha tartibot organlarini, demak xizmat vazifasi davomida, demak olingan foto, videoni internetda, demak obro'sizlantirish yoki haqorat qilish maqsadida tarqatish shu ma'muriy javobgarlikka, hatto 15 sutkaga qamoqqa jazo bo'lib belgilanyapti. Bu o'ylaymanki, mana shu oxirgi yillarda muhtaram prezidentimiz olib borayotgan ochiqlik, shaffoflik, o'sha davlat xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilishi kerak, jamoatchilik nazorati bo'lishi kerak degan ezgu siyosatga zid deb hisoblayman. Qolaversa, bu ichki ishlar organlari to'g'risida, davlat hokimiyat boshqaruv organlari ochiqligi to'g'risida qonunlarimizga ham to'g'ridan to'g'ri zid. Konstitutsiyamizda ham axborot erkinligi bor. Mana shu narsalar inobatga olish kerak. Qolaversa, eng xavotirlisi shuki, bu normani ikkita amaliyotga kiradigan bo'lsa, ertaga bu albatta, men bilaman, sohada juda ham ko'plab minglab vatanparvar, vijdonli, demak, mana shu huquqli organlar xizmat qilishadi, biz xavfsizligimiz uchun xizmat qilishadi. Lekin ming afsuski, ularning qatorida baribir ba'zi mana shu o'zini mansabini suiiste'mol qiluvchi, fuqarolar huquq va erkinligini kamsituvchi xodimlar ham yo'q emas va bular ertaga mana shu normani suiiste'mol qilib undan boshqa maqsadlarda shu fuqarolar huquqlarini buzishga, ularga nisbatan, demak, qo'pol muomalada bo'lishga nisbatan ishlatishlari xavfi yo'q emas. Va eng achinarlisi, bu nimaga olib keladi? Biz o'ylayotgandirmiz, bu xodimlarni moralini oshiradi. Yo'q. Bu aks natija beradi. Ya'ni bugun biz ichki ishlar organlari, xususan ichki ishlar organlari xodimlarini haqiqiy fuqarolarni, demak, suyanchi, do'sti, uni himoyachisi bo'lgan institutga aylanishini xohlaymiz. Bu kabi normalar esa nimaga olib keladi? Bu kabi normalar fuqarolarda, demak, mana shu ichki ishlar organlariga nisbatan bo'lgan hurmatini o'rnini qo'rquv, ishonchini o'rnini shubha, sevgisini o'rnini nafrat egallashiga xizmat qiladi. Uchun bu normada biz juda ham hushyor bo'lishimiz kerak. Men deputatlarimizdan ham iltimos qilardim, mana shu ovoz berayotganda mana shu normani mohiyatini anglab yetgan holda o'zlaringni munosabatlaringni bildirishlaringni so'ragan bo'lardim. Rahmat.